Vatanimiz posbonlarining sergakligi va hushyorligi aholi va hududlarni xavfdan asrashga xizmat qiladi. Sergaklik va hushyorlikni sinovdan o'tkazish maqsadida chegara bojxona maskanida o'quv mashqi o'tkazildi. Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar hamda davlat bojxona qo'mitasining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmalari tomonidan G'ishko'prik chegara bojxona kompleksida respublikamiz hududiga yo'llashtiruvchi nurlanishning manbai bojxona posti orqali olib o'tilganda qanday harakatlarni amalga oshirish lozimligi bo'yicha mashg'ulot o'tkazildi. Jarayonlarga ichki ishlar, milliy gvardiya va boshqa tegishli tashkilotlar xodimlari jalb qilindi. Mashq avvalida respublikamiz hududiga kirib kelayotgan yukxonasida yo'llashtiruvchi nurlanishning manbai mavjud bo'lgan avtomashina to'xtatilib, nurlanish darajasini bilish maqsadida maxsus uskuna orqali tekshirildi. Shundan so'ng yaqin joydagi fuqarolar xavfsiz hududga evakuatsiya qilinib, yo'llashtiruvchi nurlanishning manbaini zararsizlantirishga kirishildi. Ushbu mashqni o'tkazishdan asosiy maqsadimiz O'zbekiston Respublikasiga qo'shni davlatlar orqali inson salomatligiga kuchli ta'sir qiluvchi radiatsiya moddalarining kirib kelishini oldini olish, aniqlash va hamkor tashkilotlar bilan uni birgalikda bartaraf etish bo'yicha amaliy mashg'ulot bo'lib o'tdi. Hamkor tashkilotlar hammasi ishtirok etishib, yaxshi o'zlarining vazifalarini bajarishdi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining radiatsion, kimyoviy va biologik muhofaza guruhi tomonidan yo'llashtiruvchi nurlanishning manbai zararsizlantirildi. Ichki ishlar boshqarmasining tezkor guruhi a'zolari yo'llashtiruvchi nurlanishning manbaini respublikamiz hududiga olib kirmoqchi bo'lgan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda chora ko'rishdi.